Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Assalomu alaykum xalq mehri YouTube obunachilari. Aziz obunachilar, bugun mana 26 aprel kuni tabrik loyihasining yangi soniga keldik do'stlar. Bugun Aynuraxon singlimizni tabriklab papasining nomidan, ya'ni dadasining nomidan tabriklab boramiz. Moskvadan dadasi Aynurani tabriklab bizlarga tabrik loyihasini jo'natdi. Va shu tabrik loyihasini hozir xudo xolasa chiroyli qilib olib borib, bayram tabriklari qilib olib borib Xudo xolasa chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Xalq mehri kanalini uzoqlashmanglar. Bugungi tabrik loyihamiz o'zgacha bo'ladi. Kuzatinglar, biz ketdik, boshladik. Aziz obunachilar, bugun mana Shoh Miroj suvenirlar do'koniga keldik. Shu yerda barcha sovg'a salomlarim barcha shu yerda mujassam, mana ko'rdik bu yerda chiroyli hamma narsasi katsvinni sovg'alari bor ekan. Moskvadan Asqar akang nomidan qizi Aynuraxonni tabriklab shu yerga keldik. Xalq mehri kanalidan uzoqlashmanglar. Bugun mana miyaqki igrushka deydi, ya'ni yumshoq igrushkalardan olamiz do'stlar. Bugungi Aynuraxon singlimizga mana shu ayiqchamizni sovg'a qilamiz do'stlar. Mana shu ayiqchamizni. Bu ayiqcha yomon emas deb o'ylaymiz. Singlimizga, ya'ni chiroylikgina bo'ladi. Do'stlar, uzoqlashmanglar. Hali bundan keyin Suhrob Maratov bilan birgalikda qazdiramiz, ya'ni yozdiramiz va hali qo'shiqlarimiz bo'ladi jonli ijroda. Kutib oling, xalq mehri bugun o'zgacha bo'ladi. Ketdik. Assalomu alaykum xalq mehri YouTube kanalining aziz obunachilari. Biz bugun xudo xolasa xalq mehri, ya'ni Mansur akamiz bilan birgalikda tabrik loyihasiga yo'lga chiqdik va singlimizga eng chiroyli ayiqlardan biri, ya'ni yumshoq igrushka deyiladimi bu? Shundan oldik xudo xolasa tez vaqtlar ichida bu ayiqcha o'zini egasiga sovg'a bo'lib boradi xudo xolasa. Bizni kuzatishda davom qiling. Agarda sizga ham shunaqa chiroyli tabrik loyihalari kerak bo'ladigan bo'lsa, sizning xonadoningizda xalq mehri Mansur akamiz hamda Suhrob Maratov kamidani ko'rish uchun o'zingizni shu pastdagi yozilgan raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Barchaga kattakon rahmat. Bizni kuzatishda davom qiling. Aziz obunachilar, ko'rganlaringizda shu mana yumshoq o'yinchoqlar bo'ladimi yoki boshqa shunga o'xshash tabrik loyihalariga kerakli sovg'alarni Shoh Miroj kelasizlar, hammasi mujassam shu yerda. Do'stlar, xalq mehri kanalidan uzoqlashmanglar. Agar sizning ham shunaqangi tabrik loyihalaringiz bo'lsa, shu pastdagi raqamlarga murojaat qilasizlar. 24 soat sizga adminimiz jik etib chiqadi. Do'stlar, bu endi chiroyli va eng ko'rkam bir shunaqangi chiroyli sovg'alarni mana shu yerga kelib olishingiz mumkin do'stlar. Barchangizni taklif qilamiz va bizdan uzoqlashmang. Hoziring. Hoziramiz do'stlar. Uzoqlashmaymiz do'stlar. Bassa, keyingi navbat qo'shiqlarga. Aziz obunachilar, mana ko'rganlaringizdek bugun yagona shirinliklar do'koniga keldik do'stlar. Hozir bu yerdan bizlar ajoyib tortlarni olib ketamiz. Va Asqar akamiz Moskvadan o'z qizini tabriklab bizlarga yubordi. Bizlar tabrik loyihasini hozir ajoyib qilib boramiz. Qani shirinliklarda tortlarga zakazga keldik. Ketdik. Aziz obunachilar, mana shu yagona shirinliklar do'koniga keldik do'stlar. Bizlardan uzoqlashmang. Xalq mehri kanali hamisha siz bilan birga bo'ladi. Do'stlar, ko'ramiz, mana tayyor qilib qo'yibdi. Bizlar Sanjarbekka zakaz berganmiz. O'sha oldindan hammasi tayyor, ajoyib qilib tortlarimiz. Qani do'stlar, xalq mehri tabrik loyihalari sizlarga ham ma'qul kelgan bo'lsa, shu pastdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.
Suhrab Maratov. Şirinle şeker tortlarını bana şu yerden gelip alıp geçişiniz mümkün dostlar. Elbette. Hani vay beni esenlerim, vay beni şekerlerim diken eken. Kapırken, kulamakken akırıp dedi. Ana, bir çetten şuramız olsa. Kettik. Acayip tortlar gerek buğla diken bolsa şu her doyum gidik. Yegane şirinlikler dokunu, pasta rakamları Sancarbik'e bir malol müracaat kılıçlar. Pasta rakamları var. Bir malol. Gittik. Aziz abonacılar, bugün bana Aynur'a sinirimizde hazır tebrikle varamız. Ondan aldın bir musiki teneffüs kılamız. Suhrab Maratov'dan bir acayip bir tekoşku işlemiz. Halk mühürlü fakat yukarıda, tepede siz bilen bir gem olalım. Bizden uzaklaşmayın, kuzetin. Her gün yengelikler halk mühürlüden olalım. Aynur'a sinirimizde çıraylı kılıp tebrikle koydanız dostlar. Basanız şimdi. Yanında dükkanı alemde yegana müstamana kara bana bana bele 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 yanında dükkanı alemde yegana müstamana kara bana bana bay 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 canana yaktım ana bana kızlarının içinde sen bir dana dana bay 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 canana yaktım ana bana kızlarının içinde sen bir dana dana yanında dükkanla alemde yegana biz tamamla karabana bana canından canana getir sen yamana biz tamamla bir nazar bir karar bay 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 canana yaktım ana bana kızlarının içinde sen bir dana dana bay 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 canana ey yaktım ana bana kızlarının içinde sen bir dana dana. Evet akbar. Azizler bana kurt durganingizdek biz yine köterinki keyfiyat bile Halk Mehri YouTube kanalının abunachilari uchun Halk Mehri Mansur agamiz bilan birgalikda xudo xolasa tabrik loyihaga yo'l oldik va bizni kuzatishda davom qiling. Agarda sizga ham mana shunaqa tabrik loyihalari kerak bo'lsa, mana shu pastdagi raqamga albatta murojaat qilishingiz lozim. Va bizga uzoqlashmang, podpisatsiyalarni bosib qo'ying hamda like'ni afsuski unutmang. Bizga bugun xudo xolasa yaxshi kayfiyat, o'zgacha bomba darajada, alo darajada bo'lib zo'r o'tadi xudo xolasa. Xudo xolasa, aziz obunachilar, shu har doimgidek pastdagi raqamlar biz Suhrab Maratov va Xalq Mehri boramiz. Sizning tabrik loyihalaringiz ajoyib bo'lib o'tadi. Manzilga yetib keldik. Manzilimizga yetib keldik. Xudo xolasa ichkariga kirib, mana shu kichkintoy ukamizni chiroyli qilib tabriklab, mukofotlarni beramiz. Qani ketdik. Bundan uzoqlashmaganda ketdik. Xalqimizni kuzatamiz. Xalq Marat bilan qatnashdik. Happy birthday to you. Qani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hop! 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 H
Шабахатты үлкен бір оқымышыл қыз болып жетсін. Һәм негізге рахмет таңжалы қасын берген мына Ашука рахмет ұзақтан қызына поздравит етіп жіберген үшін. Құдайым толып тасып ойнап күліп келсін бала шағасын алдына. Сырттан қарап Құдайым аман сау келсін. Құдайым той деп жүріңіздер жүрсеңдер әмі уақыт. Рахмет. Rahmet tamamlandı. Kort turganingizdek azizlar Xalq Mehri YouTube kanali aytilgan manzilda ko'taringki kayfiyat bilan mana shunaqa bir fayzli oqshomda xizmatimizni o'ta darajada zo'r qildik. Kayfiyatlarimiz juda ham a'lo darajada. Kayfiyat a'loma. Ko'rib turganingizdek kayfiyatlar bizda juda ham zo'r. Azizlar mana shunaqa tabrik loyihalar kerak bo'lsa albatta pastda yozilgan telefon raqamlarga telefon qilasiz. Sizning xonadoningizda ham shunaqa fayizli, quvonchli darajadagi tabrik loyihalar albatta bo'ladi. Bizga uzoqlashmang, YouTube kanalimizni podpisatsiya hamda like kommentariyalar bilan to'ldirib bizni ham quvontirib boring. Biz sizning yaxshi kuningizda quvontiramiz. Rahmat aytamiz. Qayerga ketdik?